Xonimlar va janoblar, demak, kulminatsiya. Kino taqdimotimizning kulminatsion nuqtasiga ham yetib keldik. Bu yilning eng yaxshi filmi deya kim e'tirof etildi? Uchta nomzodimiz bor. Lekin men filmning nomini aytmayman, men sizlarga hozir voqeasini aytib beraman. Voqea bo'yicha o'zingizlar darrovgina tushunib olasizlar, qaysi filmligini. Demak, bu filmda boy hamda kambag'al o'rtasidagi munosabat bo'ladi. Qiz boy, yigit esa kambag'al. Yigit avariyaga uchrab, ko'zi ojiz bo'lib qoladi. Lekin 2 oy o'tib, u yana qaytib tuzaladi. Ularni sevgisiga qizning otasi qarshilik qiladi va oxirida ular baribir baxtli bo'lib to'y qilishadi. Cho'zmasdan dangal otini ayt, filmning otini. Qaysi film nomi? Filmning nomi Asal, men seni sevaman filmi. Uzur, uzur, uzur. Asal, seni men sevaman ekan. Uzur, uzur.